Ben endi ushbu kompyuterimizga kerakli bo'lgan o'sha programmalarni o'rnatamiz. Ya'ni bizga Belov degan, ya'ni programmani zborka ishlatamiz buni. Belov. Xo'p, Belovlarning joyi har xil, 14 13 GB dan boshlab, g'alati shu 130 140 GB ligacha bor. Men o'zim ishlatadigani 120 GB li, sabab buning ichida ham o'sha mana ko'rib turganingizdagi SDI, ya'ni o'sha Snappy driver installer, ya'ni driver paklari ham bor, kerakli programma, Photoshop, Premiere, DaVinci deysizlar, hamma kerakli programmalarni ichiga joylab qo'yishgan bo'ladi. Yoki o'sha 30-40 gigaligini ham internetdan topib ishlatsangiz bo'ladi. Ana endi Belov ochamiz va Belovdan o'zimizga kerakli bo'lgan programmalarni o'rnatishni boshlaymiz. Buning uchun yuqoridagi mana avtomatik ustanovka programmaga kiramiz va birinchi galda o'rnatadiganimiz biz shu Word, Excel'larni, undan keyin Player, arxivlarni izlaydi qiladigan PDF ochadiganimizdek o'sha Adobe Reader, undan tashqari kerakli bo'lsa Google Chrome programmalarining barchasi aynan ushbu programmani zborkamizda o'rin olgan. Undan tashqari o'sha Total Commanderlar, cleanerlar, ya'ni operativkalarni tozalaydigan. Hop, mamlaka ichida juda ham ko'plab programmalar bo'lgan uchun ozgina kutib turamiz ochib olishini. Ko'rayotmiz. Opanam, ha, e'tibor bermaysizlar, men telefonda videoga olman i klientga срочно berib yuborish kerak. Endi vaqtdan foydalanib video olman. Xo'p, bizga oddiy o'zingizga qaysi variant yoqsa o'shani o'rnatinglar. Kompyuteringiz yengiroq bo'lsa 21, bo'lmasa 19, sal eskiroq kompyuter bo'ladigan bo'lsa men 16 tavsiya qilaman. Mana 16. Xo'p, undan keyin mana buning ichida Word, Excel'lar bor. Keyin sal pastroq tushamiz. Так, pastroq tushamiz. Так, mana arxivni programmalarimiz, zip winrar ham tanlab qo'yamiz, ziyon qilmaydi. Так, undan keyin total commander kerak bo'lsa, o'rnatsangiz bo'ladi, bizga hozircha shart emas. Xo'p, pastroq tushamiz. Operativkani tozalashda ishlatiladigan mana bizda cleaner. Yani kompyuterdagi musor fayllarni ham tozalab beradi. Yana pastroq tushamiz. Adobe Reader PDF dokumentlarni o'qishda kerak bo'ladi. Xo'p, endi bizga kerakli playerlar hisoblanadi. Amp, Pod Player. Так, yana kodok pakka ham strofka qilib qo'yamiz. Bunda juda ham boshqa ko'plab programmalar bor. Aslida Windowsdan keyin ko'proq kerak bo'ladigan o'sha programmalarni o'rnatib chiqamiz. Sony Telegram bizda. Undan keyin internet brauzerlar keladi. Qaysi biri sizlarga kerak bo'lsa, o'sha birortasini tanlab o'rnatsangiz bo'ladi. Buni barchasini kerakli programmani tanlab olgandan keyin burchida выполнить bosamiz va bizga o'sha programmalar ustanovka qilishni boshlaydi. Xo'p. Hozir bizga yana Word, Excel, PowerPoint ustanovka qilar ekan. Nachat ustanovka deymiz. Va kutib turamiz. Word, Excel ustanovka qilib olib, keyin qolgan programmalarni ham ustanovka qilishni boshlaydi shu bilan. Ustanovka haqida ham qisqacha ma'lumot berishga harakat qildik. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2U2 8ta modul. Effektlardan tortib, toki uni eksport qilishga qadar 131 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.